Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Dasturimizni tabrik bilan boshlaymiz. Bugun iste'dodli aktrisalarimizdan biri Sitora Alimjanovaning tavallud topgan kuni. Sitora Alimjanova 1992 yil 1-dekabr kuni Farg'ona viloyatida tavallud topgan. Avval maktab, so'ngra Farg'ona viloyatidagi musiqa va san'at kollejini tamomlagan. Shundan so'ng u bir nechta filmlarda o'z chiqishlari bilan muxlislarini e'tiborini qozona boshlagan. Bugun 27 yoshni qarshi olgan aktrisamiz juda ko'p filmlarda suratga tushgan. Koreyalik kelin, SMS, janob hotdogchi, kuyovmisan kuyov, ayriliq, 7 olam, ko'z yoshim 2, yo'qotilgan jannat, voydot 2, super komanda, sevadi, sevmaydi, yuzsiz, istanbullik milliarder, qaysar sevishganlar, egizak oshiqlar, yolg'on girdobi kabi filmlar shular qatorida. Shuningdek, aktrisamiz juda ko'p kliplarda ham suratga tushgan. Uni elga tanitgan kliplardan biri Ulug'bek Rahmatullayevni sog'inib nomli klipidir. Kanalimiz nomidan Sitora Alimjanovani tavallud topgan kuni bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Oilasi, muxlislari baxtiga doimo sog' salomat bo'lsin. Kanalimizni kuzating va yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.